Bu video har hafta futbol o'ynaydigan bolalar uchun. Haftani oxirida yoki boshida stadionga chiqib futbol o'ynayapsizlar, komandadagi bolalar bilan kelishib bir xil forma qilmoqchisizlar, lekin logotip muammo bo'lyapti, to'g'rimi? Emblema yo'q, mana sizlarga logotip. Nima deb yozilgan qaranglarchi. Yoki mana bunisimi? Qaysi biri yoqdi? Mana shu logotiplarni men yarim minutda tayyorlaganman desam ishonasizlarmi? 1 minut ham ketmagan, o'rgatib qo'yaymi? Qarab turinglar. Bunaqa logotiplar internetda dahshat ko'p bolalar. Prosta olamiz, o'zgartirib yozamiz, saqlanib qilib olamiz. Mana tayyor bo'lyapti, qaranglar, bekorchilar. Mana logo tayyor, prosta saqlanib qilib olsa bo'ldi. Любой telefonda bo'ladi bu bolalar. Komanda bormi shunaqa? Tashab qo'yinglar. Yoki mana keyingisi nima edi? Tekinxo'r United. Mana shunaqa tayyorlanadi bolalar, prosta o'zgartirsa bo'ldi. Ana endi hozir biz logotip yasagan saytimizning nomi juda ko'pchilik biladigan Canva dasturi bo'ladi. Bu Canva'ni saytini mana bu profilimiz shapkasida turgan havolaga bosib o'tib kirib olsanglar bo'ladi. Telegram kanaliga tashab qo'yganman. Bundan tashqari yana ikkita sayt bor, uni ham tashab qo'yganman kanalimizga. Menga obuna bo'ling, keyin beraman va hokazo plus qoldiring emas. Prosta o'tinglar, xohlaganlar olsanglar bo'ladi.